Deyarli На 6 утра so'z berdim. Sen bilan boshqa ko'rishmayman deb. Nima deding, Ferit, tushunmadim. Ya'ni boshqa choram yo'q edi. Felin bilan uchrashishingni xohlamayman. Gap tamom. Senga nima? Senga nima? Baqirma menga. Baqirma! Seyran! Sen kimsan, ha? Kimsan? Ey qiz, Pelin meni 3 yillik sevgilim. Ketamanmi, ketmaymanmi, sendan so'raymanmi? Esing yedingmi? Sendan bo'lmasa-ham, Pelindan farzandim bo'lishini xohlayotgandirman. Balki Pelin meni hayotimda doim bo'lgan. Bundan keyin ham bo'ladi. Deyarli На 6 утра so'z berdim. Sen bilan boshqa ko'rishmayman deb. Nima deding, Ferit, tushunmadim. Ya'ni boshqa choram yo'q edi. Felin bilan uchrashishingni xohlamayman. Gap tamom. Senga nima? Senga nima? Baqirma menga. Baqirma! Seyran! Sen kimsan, ha? Kimsan? Ey qiz, Pelin meni 3 yillik sevgilim. Ketamanmi, ketmaymanmi, sendan so'raymanmi? Esing yedingmi? Sendan bo'lmasa-ham, Pelindan farzandim bo'lishini xohlayotgandirman. Balki Pelin meni hayotimda doim bo'lgan. Bundan keyin ham bo'ladi.